O'sha jigar deganda bir kecha bir o'zimda bir voqea bo'lib o'tdi. O'shini aytib bermoqchiman. O'zim ta'sirlandim, inshaalloh sizlarga ham bir foydali taraflari bor deb umid qilaman. Kecha endi mashinada ketayotgandim. Mashina bo'sh edi, bir bola, bir ayildan bir bola qo'lini ko'tarib qoldi. Bo'sh ketmay dedimda savob bo'lsin deb ovoldim. Agar mabodo bir yaxshi ish bilan ketayotgan bo'lsa, savobiga men ham sherik bo'lib qolarman deb mashinamga chiqarib oldim. Gaplashib, suhbatlashib ketdik. Keyin men u boladan so'radim, namoz o'qiysizmi dedim. Desam, ha, ukam o'tgandan keyin namoz o'qiydigan bo'lib qoldim dedi. Yoshlari 30 da atrofida ekan. Shunda ukangiz nima bo'lib o'tdi? Siz o'zingiz yosh ekansiz. Ukangiz yana ham yosh bo'lsa kerak deb qanday bo'lib o'tganliklarini aytib berdi. Shu janozada turganimizda ukam o'tgandan keyin janozada turganda o'sha imomlar odatda o'tgan odamning qarzini kim to'laydi deb yaqinlariga qarar ekan dedi. Shunda men to'layman ukamni qarzimi deb ukamni qarzimi bo'ynimga oldim dedi. Ukamni qabrga qo'ydik. Qo'ygandan keyin telefonidagi sim kartni chiqardimda o'zimni telefonimga solib, o'sha telefondagi hamma nechta nomer bo'lsa, hammasiga telefon qilib, ukamni vafot qilganligini xabarini aytib, qarzi bo'lsa men to'lay deb chiqdim dedi. Ba'zilarda haqiqatda ozgina oldi berdilari bor ekan, qarzlarini to'ladim deydi. Ba'zilariga ukam yaxshilik ham qilgan ekan deydi, ular juda minnatdorchilik bildirdi deydi. Ba'zilari qarzi bo'lsa ham lekin yaxshi bola edi, biz rozimiz deb haqlariga duo qildi, ukamni haqqiga duo qildi deydi. Shu qarzni to'lagan kunim tush ko'rdim. Tushimda ukamni qabriga boribman. Bosh tarafiga o'tirib, ukamni haqqiga duo qilib tursam, ukam qabrdan chiqdi deydi. Ya'ni bitta uydan chiqqandek, eshikni ochib chiqib turiblar. Ey aka, sen mendan xijolat bo'lma. Meni holatim juda ham yaxshi bo'lib qoldi. Bu yer juda ham ajoyib joy ekan. Inson hech ham qiylanmas ekan. Sen bundan keyin mendan xijolat bo'lmagin deb yana o'sha bir eshikni yopib bitta xonaga kirib ketgandek kirib ketdi deydi. O'sha kundan boshlab yuragim xotirjam bo'lib namoz o'qiyapman deb shunadi. Ya'ni e'tibor bergan jihatimiz o'sha jigarlarda bir-biriga bo'lgan aloqasi. Bizda nima uchun aka uka, mana payg'ambar alayhisalomda amakilarini, radlarini, javoblarini eshitdik. Amaki bular jigar deyiladi. Nimaga? Chunki insonni organlarini orasida bitta nervi yo'q, a'zo bu jigar bo'lar ekan. Bir boshqa organlarda nerv bo'lar ekanda, o'sha a'zoingiz og'risa, boshqa a'zolaringiz ham og'rig'ini sezar ekan. Lekin jigar unaqa emas. Jigar og'rig'ini boshqalarga sezdirmas ekan. Boshqa yerlar og'risa ham jigar sezmas ekan. Shuning uchun bizga yaqinlarimiz qattiq muomala qilsa ham, qattiq bir harakat yasashsa ham, biz nima deb qo'yar ekanmiz? Ha, u jigarda deb qo'yamiz ekan. Ya'ni og'irini ko'tararamiz ekanda har qancha bo'lsa. Shuning uchun o'sha hozir ko'p joylarda aka-ukalarda, yaqinlarda bir-biriga bo'lgan muomalalarini ko'ryapmiz. Lekin o'sha jigar jigardek bir muomala qilmayapti. Balki bir narsalar talashib, har xil bir xunuk bir holatlarni eshityapmiz. O'sha voqeani eshitgandan keyin ajoyib menga bir ta'sir qildi. Insonni
shariatimizni har bir buyurgan buyrug'iga yaxshi yondashadigan bo'lsak, inshaalloh bizni hidoyatimizga yoki o'g'lanishlarimizga